AQSh hukumati dini, irqi, millati yoki siyosiy qarashlari tufayli o'z vatanini tark etishga majbur bo'lganlarga boshpana berib, himoya qilib keladi. Nyu-Jersi shtatida AQSh hukumatidan najot so'rab, ish ko'rilayotganlar uchun maxsus muhojirlar uyi bor. Muhammad Gabir AQSh hukumatidan boshpana so'rab murojaat qilgan hujjatsiz muhojir. U davlat ta'minotidagi maxsus muhojirlar uyida yashayotganlardan. Bu yerdagilar kundalik ishlar bilan mashg'ul. Sudda ishi ko'rilayotganlar ishlaydi, xarajatlarni to'laydi. Misrlik Muhammad endigina Nyu-Jersi shtatidagi immigratsion hibsxonadan ozodlikka chiqdi. Tinchgina shu yerda qolmoqchiman, Amerikada xotirjamman, tinchman, boshqa narsa kerak emas. Muhammad ilk bor 2015-yilda oilasiga xiyonat deya rafiqasining qarindoshlari qilgan o'lim popsasidan qochib boshpana so'ragan. Ammo rad javobini olgach Misrga qaytgan. Unga jinsini o'zgartirgan ayol bilan aloqasidan xabar topganlar hujum qilib, qiynoqqa solgan. Shundan so'ng u yana AQShda. Meni tutib politsiya mahkamasiga olib kelishdi. Rosa do'p boslashdi. Ular holatdagi kaltaklardan keyin bilmayman, yiqildim. U biroz pul hujjatlarini olib Misrdan chiqib ketgan. AQSh aeroportidayoq boshpana so'raganida immigratsiya xizmati Muhammadni Nyu-Jersidagi hujjatsiz muhojirlar markaziga olib ketishgan. Uni 9 oygacha ushlab turishdi. Qamoqda bo'lsa ham menga shu yerda yashash afzal. AQShdan boshpana so'raganlar uchun ajratilgan joyda yashovchilarga ish, uy-joy topish va huquqiy xizmatlar ko'rsatiladi. Boshpana so'raganlar o'z vatanida haqiqatdan hayotga xavf tug'diruvchi omillar borligini isbotlay olishi zarur. Muhammad Gabirning ishi bu safar muvaffaqiyatli tugab, u hujjatsiz muhojirlar uyini tark etdi. Alain Barros, Farog'at Eshbekova, Amerika ovozi uchun. YouTube'ga kirsangiz, Facebook'da bo'lsangiz, Odnoklassniki, Telegram yoki Twitter biz ham bormiz. Amerika ovozi deb qidirsangiz, chiqamiz. Obuna bo'ling, sizni qiziqarli mavzu va yangiliklardan boxabar qilib turamiz. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Amerika manzaralari siz uchun har hafta. Men Navbahor Imomova.